0,1 100%. 11. Jarimadan qo'y. 11. Yonilg'i o'tkazuvchanligi 19. Jarimadan qo'y. 11. Bor yo'g'i 5% gina yorug'lik o'tkazyapti. Jarimadan qo'y. 11. Old yon oynalar ruxsatnomasi, qora plenka, tonirovka o'rnatganligi aniqlandi. Qo'yildi. Do'stlar, endi tonirovkani olish вообще oson bo'lib ketdi. Boshlang'ich to'lovsiz 12 oy deysizmi, 24 oy deysizmi, bo'lib-bo'lib maydalab to'lashga. Nima deyapti do'stim? Buni javobi oson рассрочка do'stlar. Quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling va muammoingizni hal qiling. Hattoki jarimalaringizni ham to'lab beramiz. Shu videoni yaqinlaringizga jo'natib qo'ying. Mana shunaqa issiq kunda tonirovkada ota-onalarimizni olib yurishga nima yetsin?